Joriy yilning 7-oktyabr kuni Sirdaryo viloyatidagi 2-sonli maktabda opa-singillar bilan o'qituvchi va hamshira o'rtasida janjal aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, opa-singillar hamshira va ustozini kaltaklagan. Ushbu holat ma'muriy huquqbuzarlik sifatida baholandi va qizlarning onasiga nisbatan sud hukmi o'qildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Ushbu video kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Holat esa joriy yilning 7-oktyabrida sodir bo'lgan. Maktab direktori bizga ushbu janjal asli nima sababdan kelib chiqqanini ochiqladi. Endi asl sababi o'sha bitta qizni yubkasiga mil tekkan, bu qiz aytgan, qara yubkanga mil tegib qopti, deb bu yaxshilikdan o'qigan, u qiz qandaydir o'zi to'g'ri qabul qilmaganda navbatchi tashkil qilganmiz biz mana shu tanaffusda qaraydigan darslarga kiringlar degan holatda bo'lgan sizning ishingiz bo'lmasin deb shu narsada nima bo'lgan lekin o'sha kaltaga yegan nima misestramiz bo'ladi hamshiramiz bo'ladi ish ma'muriy huquqbuzarlik sifatida sudga oshirildi va voqea sodir bo'lgan maktabda sayyor sud bo'lib o'tdi sen syomka qilyapsan dedi mana syomka qilganim yo'q deb telefonim bunday qilgan joyimda telefonimni yulib oldi qo'limda telefonimni berdi telefonimga yopishdim o'sha payt telefonni bular qo'ldan kimdir oldi uni men bunday qilgan joyimda menga tashlanib urib ketdi-da ushbu sud majlisida ish ko'rib chiqilar ekan taraflar o'zlarining barcha haqiqatlarini bayon qildi senmi meni qizim urganlar uchastkaga kelda ichkariga kiraylik dedi ichkariga kirdik unisi u dedi ustozlar bunisi bu dedi keyin aytdim menga qara dedim qaysi biring urding dedim dedim u meni urdi bu meni urdi deb ustozlar aytdi baqir chaqir qilmanglar qizlaringizni boshingizga chiqarib olgansiz yozib beringlar 5-6-talaringni dedi uchastkavoy yozib berlaring dedi bo'pti dedim sen o'zingni ishing qil men o'zim ishimni qilaman dedi ikkita qizni oldimda chiqib ketdim men hech narsa qilganim yo'q pushaymon bo'ladigan majlisda barchaning so'zlari tinglangandan so'ng sudning qarori o'qib eshittirildi qaramog'ida bo'lgan farzandlari borligini demak hech qayerda ishlamasligini va boshqa yengillashtirish holatlarini inobatga olib unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 33 moddasini qo'llab ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 34 moddasi tartibida uzil kesil bazaviy hisoblash miqdorini 2 barobar miqdorda ya'ni 750 ming so'm jarima jazosi tayinlangan Sevara Ahmadqulova Rustam Qosimov hudud informatsion dasturi uchun Sirdaryodan